Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Kimga apalavka, mishalka, drabilka va lesalar, bundan tashqari zina apalavka kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Manzil Farg'ona viloyati Bayda tumani Komintern qishlog'i mana. Birinchi o'rinda Xitoy lesamizdan boshlasak, xalaliga 1.9. Bu Xitoydan keladi. Bu yerda yig'iladi. Svarkalari polavtomatda bo'lgan. Zavodska крючок. Balandligi 2 metr, uzunligi 2 metr, eni 90 bo'ladi. Narxi 800 ming so'mdan. Cheklanmagan miqdorda bor. Aravalarning narxi 450 ming so'm. Mirovoy balonlar 550 ming so'mdan. Mashina balonlar 450 ming so'mdan. Bundan tashqari hozir sisma palavkamiz bor. Konteynerlikdan. 27ligi 2 million 800 ming so'm. 30ligi 3 million 800 ming so'mdan. 1 metrlik apalavkalarimiz 11,5 million. 63lik apalavkamiz mana qalinligi 2,8. Orqasidagi profili 2 ga 4, 1,7 stenali, narxi 10 million so'm. 1 metrlik apalavkamiz bor mana. Orqasiga uzunasiga tortilgan profil. Qalinligi 2,8, 2 ga 4 profil qo'yilgan. Buni 18 metr uzunligi, ikkita burchak bilan 19 metr bo'ladi. Narxi 16 million 400 ming so'm. Undan tashqari 50lik apalavkamiz narxi 8 million 200 ming so'm. O'sha narxlar ozgina ko'tarilib qoldi. Narxlar ozgina ko'tarilib qoldi. Chunki o'qti narxi ham hamma narsaning narxi oshdi. 3 chiqadigan qalinligi 4 mm. Narxi 8 million so'm. Zina apalavkalarimiz 3 million 700 ming so'm, 4 million so'm bo'lyapti kattasi. Xohlasalang orqasiga ugelni qo'yilmaganidan ham bor, 3 chiqqan. Xullas, zakazga qarab любой apalavkani yasab beraveramiz. Aloqaga chiqaverasizlar.